Assalomu alaykum, sizni sizlarga yangi epizodim xush kelibsiz. Anchadan beri video ololmay qoldim, ba'zi bir sabablarga ko'ra. Samolyotdan tushib, gostinitsaga narsalarni joylashtirib, hozir cho'milgani keldik. Orqadagi fonni ko'rishingiz mumkin. Xudo xolisa, zo'r joylarni ko'rsatishga harakat qilaman. Birinchi marta Dubayda bo'lganman, shuning uchun xudo xolisa zo'r bo'ladi. Hozir plyaj bor, mana bu Farus oldi, Farus ko'rmayapti. Oldi kelsangiz, parkovka to'lashingiz shart. Pulni to'ladingmi? Soati 2 dirham. Parkovka plyajga kirib ketishdan oldin to'lash kerak. Bo'lmasam, katta shtraf kelar ekan. Bugun samolyotdan tushganda 38 gradus ko'rsatyapti. Endi hozir sal kechroq bo'ldi. Aniq qilgandir, ancha tashlagandir. Sizlar ko'rishingiz mumkinlar. Parusa oldidan kirsanglar, puli bilan kirar ekansizlar. Mana bu bichi tekin. Hop, suvga tushib chiqdim. Harorat juda ham zo'r. Mana qaranglar, manzara rashi zo'r. Ketdi yana bir marta. Polli cho'milish qotdi nari yo'da. Manzara mana. Bosh. Mana hozir chiqdik, cho'milib, kiyimlar almashtirib, bitta anaqasi biz bilmay qoldik, 7 da yopilar ekan, odam yopirilib ketib qoldi deb dushga kirib, kiyimlar almashtirishga o'chirtib ketib qoldi, shuning sal kech qoldik. Nu, azik tutam qoldi. Shuning endi keyingi manziliga qarab ovqatlangan ketmoqchimiz, lekin bitta narsani mana buni ko'rsatasiz, lekin. Mana. Dubayda odamni jublyat qilish qiyin mashina bilan ham hayratda qoldirish qiyinroq. Lekin mana bunaqa eski mashinalar bilan baribir ajratib turadi odam. Mana manzarani ko'ringlar. Tak. Kechqurungi. Mana Pizza Hut'ga qolganiga keldi. Plyajdan kelgan. Odam sendmi? Bugun discount kuni ekan, 2 ta olsanglar, ya'ni 2 ta qo'shimcha. Salatlari bilan. Suv olmagandi.